Assalomu alaykum, dasturlarimiz davom etadi. Tadbirkor iqtisodiyotning islohotlarining asosiy tayanchi va lokomotividir. Mamlakatimizda sohani rivojlantirish, biznes vakillarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga keyin yo'l ochib berish, faoliyatiga to'siq bo'ladigan holatlarni bartaraf etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining tadbirkorlik subyektlari uchun ma'muriy va soliq yukini yanada kamaytirish, biznesning qonuniy manfaatlarini himoya qilish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon ham tadbirkorlar faoliyatini qo'llab-quvvatlashdagi yana bir muhim huquqiy asos bo'ldi. Suhbatdoshimiz prezident huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil devoni mas'ul xodimi Jamshid Hasanov bo'ladilar. Ular bilan biz ushbu hujjatning mazmun mohiyati haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Tadbirkorlik subyektlari uchun soliq yuki va ma'muriyatchiligini qisqartirish borasida ham bir qator chora-tadbirlar belgilab berildi. Dastlab shular haqida ma'lumot bering. Avvalambor assalomu alaykum. Xabaringiz bor, hududlarda mahalliy hokimiyatlar, vazirlar, idoralar rahbarlari tomonidan juda ko'plab sayyor qabullar o'tkazildi. Bu sayyor qabullarda o'sha tadbirkorlar tomonidan juda ko'p muammolar, juda ko'p masalalar, takliflar ko'tarildi. Ulardan bittasi shu soliq masalasi, shu soliq yuki, ma'muriyatchiligi, ularni qanday qilib takomillashtirsak bo'ladi, shu soliq yukini qanday qilib yengillashtirsak bo'ladi va shu yechimining qismi shu farmonda aksini topdi. Xususan yakka tartibdagi tadbirkorlar shu farmonga asosan daromad solig'i bo'yicha hisobotini topshirish bekor qilindi. Bu nima beradi? Bu yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun har xil byurokratik to'siqlarni shu hisobot topshirish o'rniga ularni o'zini faoliyatini rivojlantirish, faoliyatini yuritishdagi qulayliklarni yaratadi. Shu bilan birga 13 turdagi iste'mol tovarlarini import qilingandan so'ng 12 oydan keyin realizatsiya qilish, ya'ni sotuvga qo'yish taqiqi bekor qilindi. Import qiluvchi tadbirkorlik subyektlari bilan o'tkazilgan uchrashuvda ular tomonidan mazkur muammo ko'tarildi. Ya'niki, shu pandemiya davrida joylarga borish, magazin, savdo do'konlariga borishga taqiq qo'yilgan edi. Pandemiya davrida o'tgan yili. Shundan kelib chiqib, ayrim tadbirkorlar, ya'ni shu import qiluvchi tadbirkorlar, savdo bilan shug'ullanadigan, trikotaj, texnika bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar qiyinchilikka duch keldi. Ular o'z mahsulotlarini realizatsiya qila olmadi, sota olmadi. Ko'rib turibsizki, 12 oydagi taqiq ular olib kelgan tovarlarni sota olmasdi. Tadbirkor kuyardi. Endilikda esa bunga asosan qanday bo'ladi bu jarayon? Endi bunday tartib bo'lmaydi. 12 oy bo'ladimi, 24 oy bo'ladimi? Ular olib kirgan o'sha tovarlarini xohlagan vaqtida realizatsiya qilish, sotish imkoni paydo bo'ladi. Shu bilan birga qishloqdagi tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish maqsadida yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun ijtimoiy soliq yuki 2 baravarga qisqartirildi. Bu qishloq joylarda yangi tadbirkorlik subyektlarini tashkil etishga katta yordam beradi. Ularni shu tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish uchun jozibadorligini oshiradi. Mazkur farmonda davlat boshqaruvi organlari va mahalliy davlat hokimiyati organlarining nazorat funksiyalarini bekor qilish ham nazarda tutilgan ekan. Qaysi nazorat funksiyalari bekor qilinmoqda va nima uchun? Vazirlik idoralar, jumladan nazorat qiluvchi organlarning farmon bilan 16 ta funksiyalari bekor qilinmoqda. Bunda bojxona, mahalliy hokimiyatlar, monopoliyaga qarshi kurashish va boshqa vazirlik idoralarining funksiyalari bekor qilinmoqda. Nimaga bekor qilinmoqda? O'rganishlar o'tkazilganda mazkur funksiyalar boshqa vazirlik idoralari bilan takrorlanishi va hozirgi zamon talablariga javob bermaganligi uchun bekor qilinmoqda. Mana misol uchun misol qilib aytadigan bo'lsak, mahalliy o'sha hokimiyatlar tomonidan kommunal xizmat bo'yicha tekshiruv o'tkazishlari yoki sanitariya bo'yicha tekshiruv o'tkazishlari, xabaringiz bor, bu sohalar bo'yicha o'zini vakolatli vazirlik idoralari mavjud. Shuning uchun bu funksiyalar bekor qilinib, o'sha o'zi javob beradigan vakolatli organlarga qoldirilgan. Shu bilan birga tadbirkorlik subyektlarini himoya qilish tartibi ham takomillashtirildi. Bu tadbirkorga nima beradi? Tekshiruvlar jarayoni qisqartiriladimi? Tadbirkorlarimiz ham bu farmondan keyin bizga qanday qulayliklar bo'ladi, tekshirishlar kamayadimi degan savol bilan o'tirishgan bo'lsa kerak. Mana hozirgi kunda 2 turdagi tekshirish mavjud. Biznes ombudsman bilan kelishilgan holda tekshirish va uni xabardor qilgan holda tekshirish. Bilasizmi, 44 mingta tekshiruv o'tkazilgan bo'lsa, atigi 0.7%
kelishilgan holda o'tkazilgan. Ya'ni biznes ombudsman bilan ruxsat so'rab yoki kelishib o'tkazilgan. Qolgani xabardor qilgan holda o'tkazilgan tekshiruv. Bu xabardor qilgan holda tekshiruv hozirgi kunda 40 tani tashkil etadi. Bizni hisob-kitoblarimizga qaraganda xabardor tartibida o'tkaziladigan tekshiruv turlari 40 tadan 12 tagacha kamaytirish imkoni mavjud. Nimaga? Chunki farmonda aniq qilib belgilanmoqda. Xabardor qilib o'tkaziladigan tekshiruvlar inson hayot sog'lig'i, favqulodda vaziyatlar va atrof muhitga zarar yetkazadigan xavf bo'lsagina biznes ombudsmanni xabardor qilib o'tkazish mumkin. Qolgan tekshiruvlar faqat biznes ombudsman bilan kelishilgan holda. Biznes ombudsman bilan kelishilgan holda deganda tekshiruvchi organ, nazorat qiluvchi organ tegishli ma'lumotlarni xavfni tahlil qilish asosida biznes ombudsmanga taqdim etadi. Agarda u tekshirish asosli bo'lsagina ruxsat beriladi, ya'ni kelishiladi. Agar asosli bo'lmasa, u rad etiladi. Hozirgi kunda 50% dan ortiq tekshiruvlar biznes ombudsman bilan kelishilgan uchun kiritilgan tekshiruvlar rad qilingan. Bu o'z o'rnida tekshiruvlar sonini qisqartiradi. Nazorat qiluvchi organlar faoliyatini baholash farmonda o'z aksini topgan. Qisqacha shu haqida ham ma'lumot bering, bu jarayon qanday tashkil etiladi? Nima uchun bu tizim yo'lga qo'yilmoqda? Endi tadbirkorlik subyektini nazorat qilish yoki tekshirishdan oldin nazorat qiluvchi organ albatta u bilan profilaktik suhbat o'tkazish va o'sha tegishli bo'lgan sohadagi normativ huquqiy hujjatlarni tushuntirishlar olib borishi shartligi ko'rsatib o'tilmoqda. Shundan kelib chiqib, biznes ombudsman har bitta nazorat qiluvchi organni shu tartibda qanday ishlar olib borilyapti, tekshirishlarning asosliligi, mutanosibligi, profilaktik ishlar olib borilganmi, tadbirkorlarni o'sha faoliyatiga ortiqcha aralashtirilmaganmi, asossiz tekshirilmaganmi, barcha shu mezonlar bo'yicha baholab boradi. Bu o'z o'rnida o'sha tadbirkorlar faoliyatiga asossiz aralash, har xil byurokratik to'siqlarni oldini olishga yordam beradi. Mana shu farmonda tadbirkorlarga yengilliklar yaratish borasida yana qanday yangiliklar, chora-tadbirlar nazarda tutilgan? Bu farmonda yagona davlat nazorat axborot tizimi yo'lga qo'yilishi belgilanib berildi. Bu axborot tizimda nimalar ko'zda tutiladi? Har bitta alohida shu tadbirkorlik subyekti o'z faoliyatidan kelib chiqib, o'ziga tegishli bo'lgan talablarni qonun-qoidalar bilan tanish imkoni yaratiladi. Xususan, oziq-ovqat faoliyati bilan shug'ullanadigan tadbirkor o'sha tizimga kirgandan keyin o'z o'sha bo'limini tanlab, kerakli bo'lgan, tegishli bo'lgan o'sha hujjatlarni tanish imkoniyatiga bo'ladi. Shu bilan birga, agar o'sha tadbirkorga tekshirish agar belgilangan bo'lsa, qaysi idora tomonidan va o'sha idoradagi qaysi mansabdor shaxs tomonidan va boshqa kerakli bo'lgan axborotlar bilan tanish imkoni mavjud bo'ladi. Bundan tashqari, tadbirkorlik subyektlarini o'qitish, o'zini o'zi tartibga solish mexanizmlari ham yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan. Umuman olganda, ushbu farmon mamlakatimizda biznes vakillarini qo'llab-quvvatlashga, qolaversa tadbirkorlikni rivojlantirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Bizga bergan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Eslatib o'tamiz, bizning bugungi suhbatdoshimiz prezident huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil devoni mas'ul xodimi Jamshid Hasanov bo'ladilar. Dasturlarimiz davom etadi, bizdan uzoqlashmang.